81 savolda savolga qaraymiz. Murakkab modda yonganda, ya'ni qanaqadir M degan murakkab modda bo'lgan. M deb olaylik. Murakkab modda yonganda bizada sulfit angidrit, ya'ni SO2 va suv hosil bo'libdi. Bunda murakkab moddaning massasi 0,68 gram. Ya'ni murakkab moddani qora bilan belgilaylik, 0,68 gram. Sulfit angidritni massasi 1,28 gram va suvning massasi 0,36 gram. Bizada qoida bor, massa saqlanish qonuni aytib o'tgandim, mavzuda emas, qisman boshqa masalalarda tushuntirib o'tganman. Reaksiya kirishayotgan moddalarning massasi har doim hosil bo'lgan moddalarning massasiga teng. Biza bu orqali hosil bo'lgan moddalarning massasi berilgan, bu orqali dastlabki moddalarni jam massasini topa olsak bo'ladi. Qo'shamiz 0,36 ga 1,64 gram ekan. Ya'ni bizada mana bu ikkalasi 1,64 gramligini bilgan holatda bu ham 1,64 gram bo'ladi. Nafaqat pastidagi massalari, balki yuqoridagi massalari ham bir xil bo'ladi dedim. Ya'ni xohlasanglar tenglama bo'yicha hisoblasanglar, xohlasanglar massa sharti bo'yicha hisoblaganda ham ikkala tarafdagi massa bir xil bo'lishi kerak. Ayramiz 0,68 ga. Demak, biza jami modda massasi bilan kislorod massasi 1,64, modda massasi ayirsam kislorod massasi bizada kelib chiqarkan 0,96 gram. Bizada massalar kelib chiqdi, endi formula topish orqali ishlasak bo'ladi. Ya'ni 0,96 ni kislorodni massasi 32 ga bo'lamiz. SO2 ning massasi 1,28 64 ga bo'lamiz. Suv massasi 0,36 gram, buni 18 ga bo'lamiz. Bizaga mol nisbatlari kelib chiqadi. 0,96 ni 32 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda 0,03 kelib chiqadi. 0,03. SO2 ni 64 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda 0,02 kelib chiqadi. 0,36 ni 18 ga bo'ladigan bo'lsak, yana 0,02 kelib chiqadi. Bu chiqqani nisbat eng kichigiga bo'lsak, koeffitsiyentlari kelib chiqadi. Eng kichigi 0,02, 0,02 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda mana bunda 0,15, 1,5 kelib chiqadi. Bunda 1, bunda ham 1 kelib chiqadi. Keyin bizada kasr son bo'lib qolganligi uchun buni 2 ga ko'paytirib yuboramiz. 2 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsak 3, buni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 2, buni 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 2 bo'ladi. Ya'ni 3 2 2 bu koeffitsiyentlar kelib chiqdi. Endi shu orqali reaksiyani to'liq holatda yozib olamiz. M plus kislorod, yoniga 3 koeffitsiyent qo'yamiz. 2 SO2 plus 2 suv. Ana endi biza reaksiya tenglamasini yozib oldik koeffitsiyentlar bilan birgalikda. Qonun bor, ya'ni o'ng tarafda nechta element atom bo'lsa, chap tarafda ham xuddi o'shancha element atom bo'lishi kerak. Ana endi o'ng tarafda 2 mol element atom, oltin gugurt elementi bo'lsa, M moddan tarkibida ham 2 mol oltin gugurti mavjud. Keyin vodorodlar o'ng tarafda 4 atom bo'ladigan bo'lsa, M moddan tarkibida ham 4 mol vodorod atomi bor. Kislorod atomlari 2x2 4, 2x1 2 jami 6 bo'lsa, chap tarafda ham 6 mol vodorod bo'lishi kerak. Mana o'zi kislorod uzr, kislorod bo'lishi kerak. Chap tarafda ham mana buning ichida o'zi 6 mol kislorodi bor. Demak, buning tarkibida kislorod yo'q degan. Demak, bu vodorod va oltin gugurtdan tashkil topgan H4S2 degan modda. Lekin qarasanglar 4 bilan 2 nima qiladi? Qisqaradi. Qisqargani uchun bu 2H2S degani. Ya'ni 2 mol vodorod sulfit bo'lgan. Demak, bu 2 mol vodorod sulfit bo'lgan bo'lsa, oddiy formulasini aniqlashimiz kerak moddani. Moddaning formulasi vodorod sulfit. Shu uchun javob A javob bo'ladi. 81A.